Toshkent shahar, Yakkasaroy tumani, Rakat mahallasi, yangi Novostrukka 4-chi qavat 71 kvadratdan iborat bo'lgan kvartiramiz tayyor remont, mebel texnikalari sotilmoqda. Kirganimizda mana o'ng qo'limda, chap qo'limda shkaf o'rnatilgan. Bir qo'shkamiz kafli xonaga to'g'ri bo'l. Sifatli tarkib pollari. To'g'ridan to'g'ri biz zalga kiramiz. Bu tarafta sanuzel, zalning orqasida kuxna va o'ng tarafimizda da spalni bo'ladi. Kirganimizda chap tarafimizda da yashirin xonamiz, kladovoy xonamiz bor. Общий санузел, ikki xonali kvartiramiz juda ham sifatli remont qilingan. Stiratorga chiqib bo'lgan dush kabina, unitaz, tahorat uchun moslamalar, uning orqasi sal kuxnaga o'tamiz. Kuxnamiz to'liq texnika qilingan, kuxna mebellar chiroyli qandil ilingan, konditsioner. Bu yerda spalniya kiramiz. Shu spalniyamizni ko'rib turibsizlar. Konditsionergacha o'rnatib qo'ygan. Uyimiz 4-chi qavatda joylashgan. Yangi navostrukka bu tarafda garderobli xonamiz o'zining kupe eshiklaridan. Do'stlar, mana shu kvartiraning sotuvida narxlarni apisini yozib qoldiradi. Ekrandagi nomerga telefon qiling va ushbu xonalarni sotasiz bo'lsa hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana ekranda ko'rishga xayr bo'lsin.